Navbahorni mavsumning o'rtasida yaxshi sport formasida, yaxshi statistika qayd etayotgan holatingizda tark etdingiz. Umuman kutilmagan voqelik bo'ldi mana shu narsa. Keling, mana shu narsani asosiy sababini, boshlanish nuqtasi qayerdan boshlandi bu narsa, qayerda kuchaydi bu narsa, qayerda nuqta bo'ldiki, siz bo'ldi, tark etaman Navbahorni degan narsaga keldingiz? O'sha narsa bo'yicha tushuntirib bersangiz, Navbahorni tark etishingizni. Navbahorga keladigan bo'lsak, to'g'ri aytdingiz, Navbahorda yaxshi mavsumda o'tkazyapti turdim. Endi shunaqa ishlar bo'ldi yoqda. Trener bilan uncha chiqishish qiyinlashib qoldi, chunki e'tibor bergan bo'lsanglar, ko'p замен ga oborishlar bo'lib qoldi menda. U keyin endi men shunaqa tushundim, haligi ko'proq meni u yerda o'ynashimni xohlayap turganlar, masalan, mana Otabek akalar ko'p xohlayap turgandek bo'lib qoldi trenerga nisbatan. Chunki Otabek aka haligi qanaqa o'ynashimni biladida. Ну, trener qanaqadir haligi ishonch bildirgandek qilmayap turadi. Ну, keyin o'sha chempionat tugadi, oxirgi o'yin Paxtakor bilan bo'ldi. Paxtakor bilan o'yinda yutqizdik. Ну, lekin yaxshi o'ynab yutqizdik. O'sha o'yindan keyin men bilan Jiyanovga ko'p ayblovni bizga to'nkab qo'ydi, men bilan Jiyanovga. Ну, lekin o'yinda men bilan Jiyanov o'zi zo'r o'ynab turadi ko'proq. Va endi shunaqa gaplar bo'ldi, keyin o'rtada 3-4 kun pauzalar bo'ldi. Ya, chempionat tugadi. Keyin men shunaqa gap eshitdim, что Navbahorga Braziliyadan kimdir kelyapti dedi. Keyin aytibdi, agar Alisher Odilovga qanaqadir taklif chiqqan bo'lsa, ketaversin degan gapni eshitib qoldim keyin. Ya'ni endi trener shunaqa desa, любой futbolist o'ynagisi kelmaydi ekan u komandada. Keyin bo'ldi, gap yo'q dedim. Agar men rost kerak emas bo'lsa, men ketaman komandadan dedim. Keyin bir nimalar bo'lib, shu taqdir taqozosi bilan Neftchiga keldik keyin. Shunaqa gaplar уже oldin ham bir eshitgandim, но ishonmadim bu narsaga. Keyin agar komanda chiqqan bo'lsa, ketaversin degan gapni eshitdim, уже men ham keyin уже xohlasam ham, уже ichimdagi narsa so'nib bo'ldi keyin. Rost bo'ldi, gap yo'q dedim, keyin ketib yubordim Navbahordan. Murabbiyni o'zi bilan gaplashdingizmi? Yo'q, gaplashganim yo'q undan keyin. O'sha Lushanni boshqa futbolchilar bilan ham konfliktlari bormidi yo faqat siz bilan, Jiyanov bilanmidi? Yo'q, endi boshqalarni bilmadim. Jiyanov bilan qanaqa bilmadim. Ну, oxirgi o'yin shu Paxtakor bilan o'yin shunaqa bo'ldi. Chunki o'sha ko'p ayblovni bizga qo'yib qo'ydi, shu ikkalamizga. Keyin ну, boshqalarni bilmadim. Boshqalar bilan qanaqa muomalada bo'lardi. Ну, mana shu gapdan keyin уже вообще miya уже qizib ketdi menda ham, уже o'zimga o'zim ham javob bera olmaslikni boshladim. Nima bo'lsa bo'ldi dedim, keyin komandani o'zgartirishga to'g'ri keldi. Bizni bilishimiz bo'yicha, Navbahorda moliyaviy muammolar bo'ldi mavsumning bu qismida. O'sha paytda ham bormidi bunaqa muammolar? Moliyaviy muammolar? Siz Moliyaviy Navbahorda muammo unchalik yo'q edi. Endi любой komandada muammo bor-u, har doim ham haligi aytilgan payt bo'lmaydi. Ну, yaxshi edi. Men bor paytim Navbahorda yaxshi edi. Chunki Otabek aka juda yaxshi qarardi Navbahorga. Chunki misol har o'yinni oldin ham kelardi. Hozir mana Otabek akani o'rniga birontasi bo'lsa misol, menimcha, Otabek aka boshqara olmaydi, chunki o'yindan bir kun oldin ham bazaga kelib biz bilan gaplashib ketardi. Qanaqasanlar, yaxshimisanlar deb. Futbolni rosa yaxshi ko'rardi. Biz bilan bitta, biz bilan yurardi полный. Hozir kim keladi uni o'rniga, balki o'zi qaytar. Bilmadim, lekin Otabek akadaqasi boshqara olmaydi boshqa. Tushunarli. O'zi shu moliyaviy muammolar futbolchiga futbol o'ynashiga yoki bo'lmasam yaxshi natijalar ko'rsatishiga qanchalik ta'sir qilishi mumkin? Ta'sir qiladi. Baribir xohlasa xohlamasa, ochiqchasiga aytish kerak, любой sportda, не только futbol, boshqa sportlarda ham baribir pul uchun o'ynashadi. Baribir oila boqish kerak. Agar baribir oylik bermasa, endi bola baribir haligi 100% chiqib o'ynay olmaydi. Baribir shuni chunki biladi, baribir haligi pul yo'g'i, baribir nima qilamiz chiqib o'ynab degandaqa baribir fikr o'tadida xayolidan. Shunaqa baribir pul baribir futbolni ichida ham rol o'ynaydi, katta rol o'ynaydi. Не только futbol, sport ichida. Navbahorda sizni qo'yib yuborish haqida, shartnomangiz bo'la turib, qanaqa qilib shartnomasi bor futbolchini qaysi ma'noda tekinga qo'yib yubordimi Navbahor yo qanaqadir pul o'tkazib berdimi Neftchi, shartnoma bekor bo'ldimi, shu haqida aytib Yo'q, bersangiz. Unisini men anig'ini bilmayman, chunki mana shu juda tez bo'lib ketdida hamma, mana shu 4 kun, 5 kun ichida hal bo'lib ketdi. Nimadirlar bo'lib, o'sha men agentlarim o'rtaga tushdi. Shu Otabek aralashdi. Nimadirlar bo'ldi, shu taqdir taqozosi bilan Neftchiga keldik. O'sha Navbahorda tark etganingizdan keyin sizga namanganlik muxlislar tomonidan juda katta хейт keldi baribir ham. Chunki siz ularning eng yoqimtoy futbolchisi edingiz. Хейт larni qanaqa qabul qildingiz o'sha payt? U to'g'ri aytdingiz, juda ko'p уже Instagramda har kuni juda ko'p yozishdi. Endi ular Nima bo'lyapti deganini bilmardim. Chunki o'rtada nima, ular hammasi bitta narsani tushundi, bu pulga ketib qoldi deb tushundi. Bu umuman noto'g'ri narsa. U ichkarida meni karyeram turadi o'rtada. O'rtada meni karyeram bor edi. Agar hozir o'sha payt qolganimda o'ynash o'ynamashim 50-50 bo'lardi. Ming zo'r o'ynasam ham qo'yish qo'ymashligi уже 50-50 edi. Chunki o'rtada sal kelishmovchilik bo'lib qoldi men bilan trener o'rtasida. Endi ko'pchilik meni вообще noto'g'ri tushundi. Men ularda misol yomon gaplariga men umuman e'tibor ham berganim yo'q bu narsaga. Chunki biz oilada hamma sportsmen. Ayam o'zi to'g'ri tushuntirdi, dadam ham sportsmen. To'g'ri tushuntirganligi uchun men вообще e'tibor ham bermadim. Но, ularni ham to'g'ri tushunish kerak, chunki Navbahorda ashaddiy fanatlar u misol ketib qolsa, любой endi anavi yomon gap gapiradi. Но, ular meni noto'g'ri tushundi lekin. O'rtada meni karyeram ham turadi. Chunki agar qolsam, уже 50-50 edi meni o'ynashim. Pul uchun ketdi deyilgan narsalar kimdir tomonidan sizdirilganga o'xshamadimi o'sha payt? Bilmayman, men u даже o'ylab ham o'tirganim yo'q u narsani. Men shu boraman, Neftchiga o'tsam ham borib o'ynayman dedim. U juda ko'p yozishdi, но bilib bilmay yozishdi ko'p, почти ko'pchilik. Но, yaxshi yozganlar ham bo'ldi, o'sha Navbahorning muxlislari normal yozganlar ham bo'ldi. Но, ko'pchilik o'sha yomon tarafdan o'ylab yozishdi. Но, lekin ular bilmardi nima uchun ketganimni. O'sha payt aytiladigan narsa emas edi u. Siz bilan Olimpikda ishlagan, O'zbekiston yoshlar jamoasida ishlagan murabbiy Timur Kapadze ham Navbahorga bosh murabbiy bo'ldi. Sizga hali chiqmadimi Timur Kapadze? Yo'q, yo'q, hali menga o'zi telefon aloqa qilingani yo'q. Yo'q, balki chiqar, balki chiqmar. Endi vaqt ko'rsatadi bu. Taklifga qanaqa qaraysiz, Navbahordan taklif? Yo'q, bir nima deya olmayman aka endi bu narsaga endi. Endi bari Temur akani juda hurmat qilaman, chunki katta professional futbolga kirib kelishimga juda katta turtki bo'lgan Temur aka, juda kuchli trener. O'zi ko'p gaplashib ham turaman ora-orada, telefonda ham. Endi Xudo xohlasa ko'ramiz, vaqt ko'rsatadi ko'p narsani.